Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ahmadjon Qahhorov va bugungi videomizda biz sizlar bilan Django'da yasab chiqilgan davomat tizimini videoda ko'rib chiqamiz. Hop, bu davomat tizimi bugun bitdi. Bunda ota-onalarning veb sahifasi ham bor va adminlarning veb sahifasi bor. Adminlarda o'qituvchilarning oyliklari, qarzdorlar, to'lovlar, o'quvchi va o'qituvchilar, kurslar, guruhlar va davomatlarni bemalol adminlar yozib bora olishadi. Unda bir boshdan ko'rib chiqaylik. Birinchi bo'lib o'quvchi yaratib olamiz. To'liq ismini, masalan, o'z ismim bilan Ahmadjon Qahhorov deyman. Telefon raqami o'zim nomerimni yozib qo'yaman, mayli. Va ota-onaga ham xuddi shu telefon raqamini yozib qo'yaman va tug'ilgan sanasini o'sha belgilash shart emas, lekin belgilab qo'yaveramiz. Deylik kecha deb belgilab qo'ydim va saqlab qo'yaman. Yana bitta o'quvchi nazarda qilaman. Buni masalan Tohirjon Ne'matov deylik. Bunga ham o'zim nomerimni berib qo'yaman. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Ya'ni bitta ota-ona, masalan, aka-ukadek bo'ladi. Buni ham saqlab qo'ydim. Mana ko'rib turganingizda ikkita o'quvchi bor. Ikkita o'quvchining ota-onasi nomeri bitta va ikkita o'quvchining ID'si har xil. Bu yoqda tug'ilgan sana bor, bu yoqda yo'q. Endi biz o'qituvchi yaratib olamiz. Nozimjon Hamdamov deylik. Telefon raqamiga ham o'zimnikini berib keturaman va filial tanlash majburiy emas. Shunchaki saqlaymiz. Endi bitta kurs yaratamiz. Deylik, dasturlash kursi. Dasturlash Python deb belgilab ketamiz va davomiyligi 5 oy, kurs narxi 1 million so'm. 1 million so'm belgiladi va endi guruh yaratamiz. Ya'ni mana o'quvchilar bor, o'qituvchilar bor, bitta kurs bor, bitta asosiy kurs bor. Endi o'sha kursga asoslanib guruh yaratamiz. Masalan, 4 ta dasturlash guruhimiz bo'lsa, bitta kursdan tarqalgan, ya'ni hammasini to'lovlari hammasi bir xil bo'ladi-ku, bitta kursku. O'shaning uchun bitta 4 ta 5 ta guruhga bitta kurs yaratib qo'yildi mana. Endi hozir guruh yaratamiz. Guruh nomi dasturlash Python beginner deylik va kursi mana bitta boya yaratgan kursimiz dasturlash Python turibdi 5 oy 1 million so'm. Va o'qituvchi Nozimjon Hamdamov tanladik. Boshlanish sanasi deylik bugun boshlanadi. Ya'ni bugun shu dars boshlanadi va juma va yakshanba kunlari bo'ladi. Endi biza dars boshlanish vaqti va tugash vaqti. Masalan, 3 da boshlansin, 4 da tugasin. Endi oylik turi, ya'ni o'qituvchiga bu guruhdan ajratiladigan oylik. Va o'quvchi 1 million to'layotgan edi. Demak, biz o'quvchiga qarab har bir o'quvchiga uchun summani 200 ming belgilasak bo'ladi. Ya'ni har guruhda 5 ta o'quvchi bo'lsa 200 mingdan 1 million bo'ladi. Hisoblashgan 200 mingdan 1 million bo'ladi, 5 ta o'quvchi bo'lsa gruppada. Endi qaranglar, qat'iy belgilab 200 ming qilsanglar, shu guruhda nechta o'quvchi bo'lmasin, baribir 200 ming tushadi. Endi pastroq tushamiz, maksimal o'quvchilar soni. Buni biz masalan 10 ta qilamiz, ya'ni maksimum 10 ta o'quvchi o'qishi mumkin qilamiz. Mana bu yerda o'quvchi turibdi. Mana o'quvchilar. Mana o'quvchi. Biz buni bossak, o'quvchilar sal noqulay chiqib qoldi. Bittasini tanlab olsak, mana o'ziga kelib qoladi. Ya'ni boru, razmer to'g'irlashga sal vaqtim bo'lmadi. O'quvchi, masalan, Ahmadjon Qahhorov va Tohirjon Ne'matov turibdi. Ahmadjon Qahhorov qo'shdim va boshqa guruh o'quvchisini qo'shish qildim. Va biz Tohirjon Ne'matov qo'shamiz. Qo'shilgan sanasini обязательно kiritishimiz kerak. Uni ikkalasini ham bugun belgilab qo'yaman va saqlayman. Mana bizning guruhimiz yaratildi. Mana oyligi 200 mingdan 2 kishi 400 ming so'm. O'quvchiga qarab ekan, boshlanish va tugashi bor ekan, bizning guruhimiz endi bor. Endi davomatli kiradigan bo'lsam, mana bunimda kichraytirib qo'ying. Davomatli kiradigan bo'lsam, guruh dasturlash Python beginner guruhi, mana bu yerdagi guruh. Aprel oyida 2026-yildagi davomat tizimi bu mana. Biz juma va yakshanba kuni bo'ladigan qildik. Aprel oyini 3-si va 10-si masalan juma, 5-si va 12-si yakshanba ekan. Tekshirib olsanglar bo'ladi 2026. Biz buni ikkalasini keldi deb belgilab qo'ydik. Endi buni ota-onasi qanaqa ko'radi kelganini desanglar, bizga mana bu sayt yordamga keladi. Ya'ni bu ham o'sha mamma tizimni bolasini, vorisini qanaqa etsanglar turadi. Endi men o'z nomerimni bu yerga yozaman va farzand ID'sini yozaman. Ya'ni o'quvchilarga kirib, masalan, Ahmadjon Qahhorov ID'sini yozdim. Kirsam, dasturlash Python degan guruhda bor ekan, o'g'il Ahmadjon Qahhorov 2026-yil 4-oy, ya'ni aprel oyi
Mana men guruhi, bu nechida boshlanishi, ustozi va shunga o'xshash ma'lumotlar va bu yerda mana davomati. 3-da biz hozir uni davomatda mana 3-da keldi deb belgiladik va bu keldiga o'zgardi. Masalan, hozir Ahmadjon Qahhorov kelmadi desak, mana srazi bu qizil bo'lib qoldi. Ya'ni bu ota-onalar ham bemalol ko'rib turishligi mumkin. Endi bitta narsa, bizda qarzdorlar degan joy bor. Bu yerga kiradigan bo'lsak, mana bizda qarz bor, ya'ni o'quvchilarning qarzi. Qaysi oy uchunligini ham ko'rsataman. 04-oy uchun ikkita o'quvchimizning qarzi bor, lekin Ahmadjon Qahhorov bir kun kelmadi. Shuni hisobiga общий bir oydagi mana 8 kun bo'lar ekan, ularning kursi, ya'ni Ahmadjon Qahhorovni dasturlash Python kursi 8 kun bo'lar ekan. 04-oyda 8 kun bo'lgani uchun общий to'lanish kerak bo'lgan summani 8 ga bo'ladi. 1 million ekan. Uni 8 ga bo'lsak, necha pul qolar ekan? Bizda chegirma bormi? Bu yerda ko'rsatmas ekan, kalendarga kiramiz. Kalkulyator demoqchi edim. Mana 1 million. Bu 100 mingda. Mana 1 million va buni biz bo'lamiz. Qaysi biri bo'lishi endi? Mana bo'lamiz 8 ga. 125 ming so'm bizga chegirma ajratayotgan ekan va bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, qarzi 875 ming ko'rsatyapti. Bunda 1 million ko'rsatyapti. Ya'ni bir kun kelmagani hisobiga o'sha kunni, o'sha oydagi miqdori chiqib ketyapti. Endi biz to'lovlarga kiramiz. To'lov qo'shamiz. O'quvchi masalan Ahmadjon Qahhorov dasturlash kursi uchun 2026-yil 04-oy uchun, ya'ni 2026 04-oy 500 ming to'ladi. Ya'ni oy o'rtasida 500 ming qo'liga berdi adminni. Admin buni qo'shdi mana to'lov sanasi va qaysi oy uchunligi va saqladi to'lovni. Endi biz qarzdorlikka kiradigan bo'lsak, mana Ahmadjon Qahhorov bu oy uchun 500 ming to'ladi va qarzi 375 ming qoldi. Ko'rayotganingizdek. Va bizda uni qarzi hali ham bor. Endi biz 375 ming so'm yana Ahmadjon Qahhorov nomiga yozaylik. Mana Ahmadjon Qahhorov dasturlash kursi qaysi oy uchun to'lagani va 375 ming so'm. Endi biz buni saqlaydigan bo'lsak, bugunga qilib mana saqladik. Qarzdorlar ro'yxatiga o'tsak, Ahmadjon Qahhorov yo'qoldi. Ya'ni uni уже qarzi qolmadi bu yerda. Ya'ni keyingi oy uni qarzi paydo bo'ladi. Hop, yana Tohirjon Ne'matov nimani ko'rsatsam bo'ladi? O'qituvchilar oyligi bo'limida bizda bunaqa bo'lim Nozimjon Hamdamov o'qituvchimiz mutaxassisligiga nomer yozib qo'ygan ekanman. U уже to'g'rilab olasiz. O'zingizlarning saytingizda bo'lgandan keyin to'g'rilab olasizlar. Oyligi 400 ming chiqibdi. Aynan 04-oy uchun. Va biz bu yerdan aprel emas, mart qilsak bo'ladi. Masalan, martga filtrlasak, uni oyligi yana 400 ming chiqyapti. Ya'ni uning gruppasi bor уже. Endi biz qilaylik, mana aprel oyida 400 ming chiqyapti va yig'ilgan to'lov 875 ming so'm chiqyapti. Ya'ni uni o'quvchisi, mana hozir bitta o'quvchisi 875 ming so'm to'ladi. Endi biz Tohirjonga 125 ming so'm pul qo'shamiz. Ya'ni mana Tohirjon mana bu guruh uchun 125 ming so'm to'ladi. Yo'q, to'xtanglar, boshqa joyga yozib qo'yman. 2026-yil 04-oy uchun 125 ming so'm to'ladi. To'lovini sanasi bugun. Saqladik va o'qituvchilar oyliklariga o'tsak, u уже 1 million so'm yig'di. Ya'ni o'quvchilari jami 1 million so'm to'lovi qildi mana shu oy uchun. Masalan, hozir may bo'lsa, may oyiga o'tib filtrlasam, yig'di 0 bo'ldi. Ya'ni may oyi uchun hali hech qaysi o'quvchisi to'lov qilmadi. Lekin aprel oyi uchun buni o'quvchilari to'lovni amalga oshirdi. Guruh oyliklari degan bo'lim bor. Bu yerda dasturlash Python beginner guruhida ikkita o'quvchi bor ekan va ular kishi boshiga 200 mingdan belgilagan. Shuning uchun ikki kishida 400 ming tushgan bu yerga. Agar uni ikkinchi guruhi ham bo'ladigan bo'lsa va u qat'iy 600 ming belgilangan bo'lsa, hozir bu o'qituvchimizning oyligi 1 million chiqqan bo'lardi. Hop, endi bizda filiallar degan bo'lim qoldi. Bu уже sizlarning filialinglar, masalan, Toshmi bo'lishi mumkin va bu yerga ham Toshmi. Buni saqlab, yana boshqa filial ochishinglar mumkin va guruhlarni o'sha filialga bog'lab qo'yishinglar mumkin. Bu narsa nega kerak? Men o'zi bu narsani ota-onalarning sayti uchun qilmoqchi edim. Ya'ni qaysi filialda qaysi guruh borligi, qancha ochilganligi va hokazo ma'lumotlarni ham saytga chiqarmoqchi edim. Lekin bu уже ozgina cho'ziladigan bo'lib qoldi. Ya'ni bu narsa juda zarur deb o'ylamadim. Hozir bu veb sahifani sotgan o'quv kursim, o'quv markazimda faqatgina bitta filial bor. Shuning uchun buni ozgina chekka surib tura qoldim. Biza bemalol mana hozir Ahmad degan admin profildan kiryapman va xohlaganingiz masalan 4 ta admin bo'lsa, o'quv markazingizda 4 ta admin qo'shib qo'yishinglar va aynan adminlarni o'zini ishiga moslab tartiblashinglar mumkin. Masalan,
Ahmad hozir super user, lekin u super user bo'lmagan taqdirda ham mana shuncha vakolatlari bor ekan. Ekranda ko'rinayotgandek. Masalan, filialni ko'rishi, filial qo'shishi, to'g'rimi? Mana filialni o'zgartirishi, ma'lumotlarni o'chirishi va shunga o'xshash mana hamma guruhlar, mana guruh o'quvchilarini boshqarishi, mana guruh o'quvchilari va shunga o'xshash narsalarni Ahmad boshqara olar ekan. Va e'tibor beringlar, boshqa admin yaratsak, masalan, bitta admin faqat davomatlarni boshqarsin, qolgan admin faqat guruhlarni, boshqa admin faqat qarzlar va o'qituvchi oyliklari bilan ishlasin deb ajratib, biza adminlarni profilga bo'lib qo'yishimiz ham mumkin ekan. Va davomat bo'limini tushunganinglardek, boshqa guruh ochadigan bo'lsak, xuddi shu mana boshqa guruh ochamiz. Buni masalan dasturlash beginner 2 deymiz, ya'ni ikkinchi guruh va kursi dasturlash Pythondan voris olsin. Va Nozimjon Hamdamov bunga ham dars o'tadigan bo'ladilar va boshlanish sanasi bugun va u dushanba, seshanba, shanba va yakshanba kunlari bo'lsin, ya'ni ko'paytiryapman. Va boshlanish vaqti 14:00, tugash vaqti 15:00. Oylik qat'iy 600 ming so'm belgilab qo'yaman. Ya'ni nechta o'quvchi bo'lmasin, baribir 600 ming shotlariga tushadi. Mana Ahmadjon Qahhorov belgiladim va uni qo'shilgan sanasini bugun qilib saqladim. Ya'ni bu guruhda faqat Ahmadjon Qahhorov o'qiydi ekan. Maksimal o'quvchilar soni kiritmaganim uchun qo'shilmadi. Mana masalan 30 ta qilib qo'yaman. Mana bizani dasturlash beginner 2 degan kursimiz ochildi. Endi biz davomatli kirib, dasturlash beginner 2 mana qaraydigan bo'lsak, bizda ikkita guruh paydo bo'ldi deb mana. Python beginnerga kirsak, u ma'lumotlari va dasturlash beginner 2 ga kirsak, uni ma'lumotlari. Va e'tibor beringlar, kun ko'pligi hisobiga pastda mana bunaqa slayder paydo bo'ldi. Bundoq qilib oxirgi kunlarni ko'rishinglar mumkin. Mana seshanba, yakshanba, dushanba, seshanba, yakshanba, dushanba. Va shu ketma-ketlikda ketaveradi. Bemalol buni to'g'rilab, mana bu yerda tez belgilash degan narsa bor, da ko'rsatmadim. Masalan, bitta guruh bor va uni hamma o'quvchisi keldi. Bittalar belgilamasdan mana bu tepadagi P ni bitta bossa, hammasi keldiga o'zgaradi. Yoki hech kim kelmasa, aqib qo'yiladi. Va shunga o'xshash holatlar bo'lishi mumkin. Mana ko'rganinglardek keldiga o'zgardi va aytgancha to'lov qo'shdik biz. Mana hozir men Ahmadjon Qahhorovni ota-onasi panelidaman va bu yerda e'tibor beringlar, ikkita bo'lib qoldi tepada kurs. Birinchisi dasturlash Python, mana bunisi. Ikkinchisi dasturlash B, ya'ni beginner, bu bunisi. Bunga kelmadi deb belgilab qo'yaman. Va qaranglar, bu yerda mana 3 ta kelgan bo'lsa, bunisiga o'tkazsam 4 ta kelmadi belgilayapti, ya'ni bu 4-sana edi. Va bemalol ikkita guruh bo'lsa ham farzandini kuzatib tura olar ekan. Va bizda to'lovlar bo'limiga kiradigan bo'lsak, dasturlash beginner 2 guruhi uchun hali hech qanaqa to'lovlar amalga oshirilmagan. Dasturlash Python beginner, ya'ni birinchi ochgan guruhimiz uchun boshida 500 ming, keyin 375 ming so'm Ahmadjon admin tomonidan qabul qilib olingan va to'liq to'lov 875 ming so'm to'langan. Kutilgan 1 million. Bu adashmasam ikkinchi guruhi ham narxi menimcha o'tib ketyapti. Tak. Bizda bitta mana shu joyda ozgina xato bo'lgan ekan. Bu yerda dars narxi 120, to'xtaylik. Da, to'g'ri. Biz boshida e'tibor bergan bo'lsanglar, buni kemadiga o'zgartirdik. Mana men buni kemada qildim va endi e'tibor beradigan bo'lsak, 125 ning chegirma yondi. Ya'ni bir kun kemada o'qilish, shuning uchun 125 ming, ya'ni bitta dars narxini to'lamaysiz degan ma'noda. Va qarzinglar qolmadi, to'langan chiqdi. Lekin o'sha kuni o'g'li kelgan bo'lsa, chegirma yo'qoladi va avtomatik u odam qarzga tiqiladi. Va uni qarzi tepada ham ko'rinadi. Hop, mana bu kursga hali umuman to'lov qilmagani uchun bu oydagi ma'lumotlar ko'rinmayapti. Men hozir buni chegirma chiqmaganiga xato deb o'ylagandim. Yo'q, biz bu yerda ma'lumotni o'zgartirganimiz uchun bizda xato chiqdi. Va mana dasturlash Python beginnerda bir marta qoldirilgan bo'lib ko'rsatib turibdi va bu to'lovlarni mana bunaqa holatda oldingi oylardagi to'lovlarni ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Hop, bu tizim vaqtiga qarab, masalan, hozir chiqdi. Hozir o'rtacha bir 150-200 dollar atrofida to'liq serverlari bilan kelishib ketishimiz mumkin va oyiga qayoqdan olishimga qarab 60 mingdan 100 ming, 150 minggacha oylik to'lovi bor. Bu mana emas, o'sha serverga to'lanadigan summa. Lekin bitta sharti bor. Agar bu videoni chiqqaniga 1 yildan oshgan bo'lsa, menimcha buni narxi tushgan, ya'ni buni уже men ishlagan foydamni chiqarib olganimdan keyin buni narxini tushirib, shunchaki bir chekkaga surib boshqa proyektni boshlayman. Sizlar bilan Ahmadjon Qahhorov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha